Цветной lar, mana xohlagan miqdorda обой lar mana vagonlab tushyapti 50 ming so'mdan. Bir xil partiyada, mana xohlagan количество da. 6 ta deysizmi, 7 ta deysizmi, 100 ta deysizmi, xohlagan miqdorda bu yog'i tushyapti, bu yog'i mana talashib olib ketilyapti. Qancha xohlasangiz, 50 ming so'mlik обой larimizni olib ketishingiz mumkin. Hurmatli negativ, faqat kommentariyada yozasizlar, bermayapsizlar, o'qilyapsizlar, o'qilyapsizlar deb. Mana shuncha klient kelib olib ketyapti joyida, mana 50 ming so'mdan shuncha mijoz kelib olib ketyapti. Mana shuncha mijoz. Mana lyustra sizlar uchun ham boshladik. 190 ming so'm, 300 ming so'mdan xohlagan ranglaringizni tanlab olib ketishingiz mumkin. Xullas, manzil mana shu: Samarqand shahri, eski запчасть bozor, Sartepo, aynan mana shu burchagidagi do'kon va bu suzan do'kon bizlarniki. Bemalol kelib, ishlaringizni arzonga bitkazib ketsangiz bo'ladi.